Man sizlarga ko'rinib turmanmi? Namangan deganda albatta barchamizni ko'z o'ngimizga shu masjidimiz to'g'ri keladi va bu masjidimiz yoniga tushgan kvartiralardan biriga Rizo eshiklardan qo'yib berganmiz. Videoni oxirigacha ko'ring, sizga ishimizni tanishtirib o'tamiz. Shaxsan bu kvartira menga juda yoqdi. Kirib kelishingizga sizni katta zal kutib oladi. Albatta bu kayfiyatingizni ko'taradi. Man sizlarga ko'rinib turmanmi? Albatta yo'q. Chunki bu eshigimizga qumli ko'rinmaydigan oynani qo'yib berganmiz. Ichkarimiz спальный bo'lsa ham o'zinglar bir baho beringlar ishimiz sifatiga. Шотландка variantidagi eshiklarimizni hamda zamonani ham eng yaxshisidan qo'yib berganmiz. Ko'pchilik bizdan санузел ga MDF eshiklarni qo'ysa bo'ladimi deyishadi. Albatta bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, biz ham bu yerga qo'yib berganmiz. Albatta garantiyasi bor. Bu кухня mizni rangi alohida.